Navro'z bayramiga tayyorgarlik ko'ryapmiz. Milliycha bo'lsin deganman. Yigitlar, olsanglar, ko'rsatib qo'yinglar. Boriga baraka, lay lay la lay lay, shu yorga baraka. E, o'chirar, aso qildiraring. E. Intermediyalaring nima bo'ldi? Assalomu alaykum, assalomu alaykum, suluv qizlar. Assalomu alaykum, assalomu, suluv qizlar oldidagi bolalar. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, sevishganlar. Uf. Dunyodagi eng xushbo'y hid non hididir. Tasanno, shohim, tasanno. Mana shuni qo'yinglar, mana shu zo'r chiqibdi. E, ustoz, qimizni qo'yaylik. Ey. E, qizlar, ustoz kelsa, biz ham aytaylik, sinfimiz bilan suvarak qilamiz. Aha, bo'ldi, men aytaman. Ha, bir qozonni to'ldirib mazza qilib yeymiz. Sizlarga gapim, Ustoz, sizga gapim, ustoz. Men gapimni gapirib olay. Direktor aytdi, hech qaysi sinf sumalak qilmas ekan. Endi gapir, qizim. Navro'z bayramimiz bilan, ustoz. Rahmat. E, ustoz, bayram kuni popka olib kelamizmi? Ha, olib kelasan, niye olib kelmaysan? 2 soat dars, keyin tadbir. E, har yilda shunday deyiladi, lekin dars bo'lmaydi. Qodirova, shu ikkita o'quvchingizni bering, niholcha ekishga yordam bersin. San keling, tur. Farangiz tursan aytibdilar. San. Hay. Sen metalon qilganmisan? E, bo'ldimi? Biz Navro'z tayyorlashimiz kerak. E, tanash meva qilsa o'zing yeysan. E, buni meva qilgancha biz maktab tugatib ketamiz. Balo qilasan, e. Mana shunday ko'tarinki kayfiyatda davom etamiz bizda original kliplar kolleksiyasi. Oy sarobani qizi Jumagul, oy sarobani qizi Jumagul, endi mani mensimading, Jumagul. Mini yubka kiyar qizlar sendan ruxsat so'ramay, yelka ochiq kiyinarlar, aslo ro'mol o'ramay. Ne bo'ldi, yorim, ne bo'ldi, so'yla? Ne bo'ldi, jonim, ne bo'ldi, so'yla? Yo'llarimda devonadek yurmay qo'y. Mana senga o'sha kayf. O'chir muzikangni, qanaqa kayf? San jirtillab kalta yubka kiyib kelishga uyalmaysanmi, qizim? Man aytdim senga. Man Ertaga tadbir, qizlar atlas ko'ylak, jamalak, o'g'il bola do'ppi, qiyiqcha, oq ko'ylakda kelinglar. Xo'p. Qani, bayram dasturxoniga aytgan narsalarimni olib keldinglarmi? Mana bit olib keldim. Tom bilan yer yong'oq olib keldim. Man bug'doy olib keldim. Ustoz, men pishiriq olib keldim. Yaxshi. O'sha qani yo'q o'sha. A, o'qituvchilar xonasiga olib kirib qo'ydim. O'sha bizga plyus bo'ladi. Yo olib chiqib bering. Ha, hammasini yemas, mayli. Yaxshi. San sharib olaysanmi belingga? Onam berdilar-da. Arqon tortishga arqon olib kelding? Ha, mana, ustoz. Bu bo'ladimi arqon tortishga? Bo'ladi, ustoz. Ustoz. Shahboz Bekzod kasal bo'lib qolibdi. Bayramni sen men bilan boshlovchilik qilasan, ushla. E, Keldi bahor, gul bahor, erib ketdi oppoq qor, uchib keldi qushlarjon, daraxtlar taqdi marjon. Yodlamadingmi she'ringni? Ustoz menga hozir aytdi bu. E, kecha aytganman, ustoz. E, Tezroq stol yasatinglar. Qahramon aka kelyapti rasm tushirishga. Qani, tushasizlarmi, tezroq bo'linglar, 6-9 beylar ham bor. Yoshlik sani o'ylamagan kim. Jim, jim. Azim. Sallab yaxshi turibdimi? Dunyodagi eng xushbo'y hid non hididir. Tasanno, shohim, tasanno. Tasanno, shohim, tasanno. Bitta bitta ikkitami? Keldi bahor, gul bahor, erib bitta oppoq qor, uchib keldi qushlarjon, daraxtlar taqdi marjon. Bu.